Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan homiladorlik toksikozlari haqida gaplashamiz. Homiladorlik toksikozlari homiladorlik natijasida yuzaga keladigan patologik holat. Ko'pincha birinchi trimestrda uchraydi. Asosan ko'ngil aynishi, qayt qilish, so'lak oqishi. Toksikoz 50-60% homiladorlarda uchraydi. 10% davolanishga muhtoj. Ikki turga bo'linadi: erta toksikoz, kechki toksikoz. Toksikoz paydo bo'lishining asosiy nazariyalari: neyrogumoral, gormonal, allergik, immunologik, endokrin, platsentar, genetik. Patogenezi: moddalar almashinuvi buziladi, elektrolit disbalans, gormonal o'zgarishlar, degidratatsiya rivojlanadi, immun mos kelmaslik paydo bo'ladi. Ko'p uchraydigan toksikozlar: qayt qilish, ko'ngil aynishi, so'lak oqishi. Kam uchraydigan toksikozlar: dermatozlar, bronxial astma, gepatoz, tetaniya. Qayt qilish darajalari: birinchi daraja, yengil daraja. Bir kunda 3-5 marta qayt qiladi, holati qoniqarli. Ikkinchi daraja, o'rtacha daraja, 10 martagacha qayt qiladi, vazni kamayadi. Uchinchi daraja, og'ir daraja, bir kunda 20 dan ortiq qayt qiladi, ketoatsidoz rivojlanadi, og'ir holat. Klinik belgilari: ko'ngil aynishi, qayt qilish, vazn kamayishi, taxikardiya, teri qurishi, ishtaha yo'qolishi. Asoratlari: degidratatsiya, elektrolit buzilishi, ketoatsidoz, gipokalemiya, jigar zararlanishi. Dermatoz homiladorlikda yuzaga keladigan teri kasalliklari. Belgilari: qichishish, toshmalar, eritema, ekzema, eshak yemi. Davosi: antigistaminlar, allergiyaga qarshi, vitaminlar, tinchlantiruvchi terapiya. Tetaniya mushaklarning tirishib qolishi. Sababi: kalsiy almashinuvi buzilishi. Belgilari: qo'l muskullarining spazmi, oyoq tirishishi. Davosi: kalsiy preparatlari, vitamin D. Gepatoz jigar faoliyatining buzilishi. Belgilari: teri sarg'ayishi, qichishish, holsizlik. Bronxial astma, bronxospazm, bronxlar torayishi natijasida nafas qisilishi, yo'tal, hansirash bo'ladi. Toksikozlarni erta aniqlash, og'irlik darajasini baholash va kompleks davolash ona va homila sog'lig'ini saqlashda hal qiluvchi ahamiyatga ega. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Foydali tibbiy ma'lumotlar uchun kanalimizga obuna bo'ling.